Hammaga assalomu alaykum. Mana bugungi obyektimizda ishimizni boshlab oldik. Xudo xolasa Farg'onada ishimizni joy tayyorlash jarayoni ketyapti. Farg'onada ishimiz. Shunaqa zamonaviy gullarimiz, pom-pom, chist, magnoliya, fatina, shunga o'xshash gullarimiz ekib beramiz. Xonadonimiz egasi masalan lanshaft berganligi uchun tagiga suvli gazon tashlab, shunaqa italyanskiy gullarimizni ekib beramiz. Kimga shunaqa gullar yoki lanshaft qilish kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar xizmatlarimizga. Farg'ona, Andijon, Toshkent bo'ylab xizmatlarimiz mavjud. Telefon nomeri 91 105 32 52. Murojaat qilasizlar. Bitgandan keyin yana obzor qilaman. Arabcha, kimga kerak bo'lsa murojaat qilasizlar.